mana osilyapmiz. Shu yerda yuvish kerak ekan. Ho, muzlab qotdi-ku qor. Tiyib. Kiyma yuribdi ana. Muz yorar. Muz yorib kelyapti. Xullas, mana Moscow City. Alpinistlikni boshlaganimizga 7 yildan oshdi, lekin hali Moscow Cityda osilmagan edik. Ha, bolalarim, ham muzlab qoldi, ham mana spiskka ham yaxshi emas mana. Eskiryapti. Bunisiga almashib olaman. Keyinroq. Qirq yettinchi etaj. Mana ancha pastga tushib qoldik. Yarimlariga. Alisher aka nima gap? Tinchmisiz? Zo'r. Shiyam. Ovoz qanday eshitilyapti? Ko'rinyaptimi? Apostevaga salom. Apostevaga period. Yursa. Ha? Nima qilyapsan? Ora qayerga?
Strasse için. Hayır.